har bir narsani o'zini odob bo'lganidek, shu mehmonni kutib oluvchi mezbonning bir odoblariga ham bir to'xtalsak. Chunki bu joyda ikkita taraf bo'ladi. Bittasini biz mehmon desa, ikkinchisini mezbon deymiz, ya'ni kutib oluvchi. Xo'p, o'sha mezbon mehmonni kutib olishlikda nima narsalarga yoki qaysi odoblarga rioya qilishligi dinimizda ko'rsatilgan. Shu nuqtalarga ham to'xtalsak. Barchamiz ijtimoiy hayotda turli xil holatlarga yo'liqamiz. Bulardan biri kimdir mehmon bo'lib boradi, kimdir mezbon bo'lib mehmon kutib oladi. Har bir insonning uyiga mehmon kelishi bu muqarrar. Agar ba'zi bir kimsalarning uyiga mehmon kelmasa, aytishdiki, bizning uyimizga anchadan bir mehmon kelmayapti degan ma'noda afsusdan ham ishlamiz. Va mezbonning odoblaridan birinchisi mezbon mehmonni kutib olishlikda go'zal chehra bilan, tabassum bilan kutib olish kerak ekan. Ya'ni mehmon kelsa yo, agar qovog'ini uyib chiqsa, kelgan mehmon ya noo'rin kelib qolmasish kerak degan ma'noda noqulay his qiladi. Keyin mezbon mehmonni kutib olgandan keyin uyini to'riga chiroyli joyga o'tkazishligi va uydagi farzandlariga va ahli ayoliga go'zal muomala qilishligi. Ya'ni agar mabodo hovlida baqir chaqir bo'lsa, kelgan mehmonga bu noqulay holatli agar tezroq ketmasam bu xonadonda notinchlik bo'layapti ekan degan ma'noda ketishi mumkin ekan. Sizni juda mehmon qilolmadik-da, juda katta ziyofat qilolmadik. Kelgusi safar kelsangiz albatta sizga bunday ziyofatni va'da qilaman degan turli xil so'zlarni aytmaslik. Bu ham albatta mezbonning odoblari ekan. Agar mehmon kelsa, mehmon shu so'zini eshitsa, xayoliga shunday fikr kelarkanki, mani kelganim sangina malon kelish kerak degan ma'no tushunib qolmaslik uchun chiroyli odob bilan va go'zal muomala, hatto o'zini ahllarga ham go'zal muomala qilishligi darkor ekan. Shundagina inshaalloh kerim o'ylaymizki, kelgan mehmonlarimiz uyimizga, xonadonimizga kelgan mehmon albatta bizdan xursand bo'lib ketadi va bizni xonadonimiz haqqiga duo qilib keladi. Albatta bu mehmonning duosi ijobat, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana hadis qilingan hadislarda shunday toifalarni orasida mehmonda ham duosi ijobat deyilgan. Chunki sababi kelgan mehmon musofir bo'ladimi yoki bo'lmasa yaqinlarimiz bo'ladimi, albatta bunday zotlarni duosi ijobat. Inson surasida 7-chi va 8-chi oyatlarida a'uzu billahi minash shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim va yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan va la shukura. Sadaqallohul azim. Ushbu oyat karimada Rabbimiz Alloh taolo o'zlari sevib turgan, o'zlari xush ko'rib turgan taomlarni kimlarga? Miskinlarga, yetimlarga va asir insonlarga tanovul qildirishadi, ularni taomlantirishadi va ularning bunday qilayotgan ishlari faqatgina Allohni roziligi uchun bo'ladi. U insonlardan mehmon bo'ladimi yoki so'rovchi inson bo'ladimi? Mana shunday muhtoj inson bo'ladimi? Ulardan birobir shukr, rahmat yoki bo'lmasa birobir mukofot inijida emas, balki bularni faqat umidlari, intijolari Allohning huzuridan bo'lgan rozilik deb. Ushbu oyat kalimani sababi nuzulida ulamolarimiz aytishadiki, Hazrat Ali bilan Hazrat Fatima onamiz radhiyallohu anha haqlarida tushgan deyiladi. Hazrat Ali bir kuni bir bog'bonni bog'ida xurmon sug'ardilar. Ozgina arpani haq evaziga oldilar. Va bu arpani 3 qismga bo'lib, uni tuyib, un qilib uylarga olib keldilar. Endi Fatima onamiz bilan birgalikda shu arpani unidan bir taom pishirsangiz degan ma'noda u kishiga shunday bir yumushni buyurdilar. U taomni hozirlab dasturxonga olib kelgan paytlarda mehmon kirib keldi. U mehmon miskin edi. Miskin, bilamizki hech narsasi yo'q. Na uyi, joyi, bir kun ustog'ichidan boshqa hech narsasi yo'q inson. Ahli baytdan biror bir kishi meni taomlantirsa, men ochman. Meni kimdir mehmon qilmoqchi bo'lsa, yaxshi bo'ladi degan nidoni eshitib qolishida Hazrat Ali bilan Fatima onamiz ikkovlari uni uylariga chaqirib mehmon qilishdi. Va mehmon qilib bir qismini unga yegizishdi. Ya'ni ikkinchi nido eshitildi. Men yetimman, hech kimim yo'q. Ya'ni yetim, hali u voyaga yetmagan go'dak bola edi. U ham och ekan va uni ham peshvoz chiqib, chiroyli tabassum bilan ikkovlar mehmon qilishdi. Yetimni xursand qilishdi.
Fatıma anamız bilen Hazreti Ali iki oğulları hem mihmanga özleri aç bulup durup, özleri şu taamdan yiyiler kip durup, yüzlerde tebessümünü kütüb alıştı. Ve üçüncü şahs girdi ki, üçüncü şahs bu esir idi. O şey memleketke esir insan kirib, Ahl-i Beyt'ten beraber kişi var mı? Ben açmam. Bu yurtka esirim ben. Ben açmam. Beni kim taamlandırsa, beni kim mihman kılsa degen neden iştik alıştı? Üçüncü kısmını hem bu iki oğulları bu asırga taamlantırıp mihman kılıçtı. Ve üç bu ayet-i kerime bu haklarda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala haber verip nazil buldu. Bundan görmedi ki sahabi kiramda, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in farzanları, üçünü kiyavları, yakınları hem mihman navaz buluşkanlığı ve mihmanga çırali yüz bilen, güzel tebessüm bilen, güzel muamele bilen muamele kılıçkanlığı bu haberi kereyemdi.